21 fevral kuni poytaxtimizda UzTelecom va ZTE kompaniyalari ishtirokida matbuot anjumani bo'lib o'tdi. Unda ommaviy axborot vositalari vakillariga yangi aksiyalar, loyihalar, zamonaviy xizmatlar va mahsulotlar taqdimoti o'tkazildi. Ular qatorida IPTV, ya'ni interaktiv raqamli televideniya xizmatlariga alohida e'tibor qaratildi. So'nggi yillarda IPTV platformasi yanada ommalashmoqda. O'zbekistonda bu servis deyarli 7 yil oldin ishga tushirilgan bo'lib, hozirgi kunda u ajoyib tasvir va ovoz sifati bilan ta'minlangan 70 ta kanaldan iborat. Bo'lib o'tgan matbuot anjumanida milliy aloqa operatori mutaxassislari tomonidan 2018-yil rejalari, internet tarmog'iga ulanish tezligini oshirish, yangi xizmatlar qamrovini kengaytirish, shuningdek, aholining turli qatlamlari uchun optimal tariflarni ishlab chiqish bo'yicha istiqbolli loyihalar haqida batafsil ma'lumot berildi. ZTE kompaniyasi mutaxassislari esa IPTV xos xususiyatlar hamda zamonaviy texnologiyalarning afzalliklari haqida gapirib, xizmatlarni namoyish etishdi. IPTV'ni asosiy afzalliklaridan biri bu har bitta mijozga, ya'ni har bitta tomoshabinga individual yondashuvdir. Ya'ni har bitta abonent o'z bu televideniyani o'zi boshqarishi mumkin. Boshqa chiqib aytganda, tasavvur qilaylik, biron bir ko'rsatuv namoyish etilayotgan paytda sizni kimdir chaqirib qoldi va o'sha chaqir sizni ketishingiz kerak bo'lgan vaqtda aynan o'sha vaqtda uni televideniyani to'xtatib qo'yish mumkin, ya'ni pauzaga qo'yiladi. Va o'sha ishingizni bitirganingizdan keyin bemalol kelib, uni to'xtagan joydan yana davom ettirish imkoni mavjud. Bundan tashqari, o'zingizga qiziqarli bo'lgan, lekin siz o'tkazib yuborgan ko'rsatuvni yoki bir futbol ko'rsatuvi yoki sportga taalluqli boshqa bir anjumanni ko'rish niyatida bo'lsangiz, bir kun yoki 2 kun, 3 kun oldingi o'tib ketgan bir ko'rsatuvni yana qaytadan ko'rish imkoni mavjud. Ta'kidlanganidek, kompaniyalarning oldida turgan asosiy vazifalardan biri bu respublikaning barcha nuqtalarida abonentlarga yanada qulaylik yaratish hamda ularning samarali biznes yuritishlari uchun sifatli xizmatlarni taqdim etish. IPTV xizmatlari ko'lamini kengaytirish esa bu joylarda raqamlashtirish yo'lida qo'yilgan yana bir qadamdir. Aytish joizki, bugungi kunda mamlakatimizda ushbu platformaning foydalanuvchilar soni 50 mingga yetdi.